Ikki dil yiroqda, sevgi qiynoqda, taqdir changalida, sog'inch firoqda. Yurak seni so'rar kelganda bahor, nega ko'ngil yana sendan umidvor? Qorlar yog'ildi-ku, izlar bosildi. Endi biz aytgan ul tollar kesildi. Hozir xayolingda bilmam nelar bor, nega ko'ngil yana sendan umidvor?